Bolsheviklar day hech bir qonunni tanimaydigan kuch bilan qurolsiz jangga kirish uchun juda bir buyuk iymon bo'lish kerak odam. Ertasiga qizlari yig'ishtirgan kirsa, yostig'i jiq-jiq bo'lmir. Sening millatdoshing sotganligi boshqa masala. Pistolet bilan 4-5 kishi otadigan odam aniqlanadi. Ha, orqa tomondan otiladi. U yerda faqat odam o'lmayapti, u yerda millilik, o'zlik o'lyapti. Men sallani yomon ko'raman. Men sallani davlatida yashashni xohlamayman. O'zlari mana. Allaqachon hammaning boshini qayirib bo'lishgan. Asilzoda xonadonlar bor edi. Aynan shularning qizlariga o'sha sotqin bo'lgan kimsalar zo'rlik qilib ularning ayollariga, qizlariga uylandi. Bu qatlardan o'xsh mumkin emas. Dotli varasiz. Salom do'stlar. Bugun an'anadan biroz chetlashgan holda ular loyihasida ilk marotaba maxsus son tayyorladik. Dastlabki mavzuyimiz millat oydinlari deya ataluvchi jadidlar. Ularning siyosiy harakatlari, umuman olganda jadidlarning millat rivoji uchun qo'shgan hissasi haqida. Nima uchun bu mavzuni yoritishga qaror qildik? Qisqa muddat bo'lsa-da, jadidchilik harakati millat uyg'onishi, xursfikr bo'lishiga yetarlicha hissa qo'sha olgan va bu haqida siz ham bilishingizni istadik. Bu ulug' zotlarning maqsadi jaholat va qoloqlik girdobida qolib kelayotgan Turkiston xalqini dunyoviy ilm-fan, ilg'or kasb-hunarlar bilan qurollantirib, umumbashariy rivojlanish yo'liga olib chiqishdan iborat edi. Jadidlar tomonidan tashkil etilgan yangi usuldagi maktablar, teatr, kutubxona va muzeylar, gazeta va jurnallar, Turkiston farzandlarini chet ellarga o'qishga yuborish maqsadida tuzilgan xayriya jamiyatlari xalqimizni necha asrlik g'aflat uyqusidan uyg'otdi. Milliy ozodlik harakati uchun beqiyos kuch berdi. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Jadid so'zi arabchada yangi ma'nosini bildiradi. Jadidchilik 19. asr oxiri, 20. asr boshida Turkiston, Kavkaz, Tatariston hayotida muhim rol o'ynagan ijtimoiy, siyosiy, ma'rifiy harakat bo'lib, Qrimda Ismoil Gasperinskiy rahbarligida Qrim tatarlari orasida yuzaga keldi. Ushbu harakat a'zolari o'zlarini taraqqiyparvarlar, keyinchalik jadidlar deb atashgan. Ozodlik uchun kurashda jadidlar o'z oldlariga bir qancha maqsadlarni qo'yishgandi. Ular yangi usul maktablarini ko'paytirish, iqtidorli yoshlarni chet elga yuborish, ma'rifiy jamiyatlar va teatr truppalarini tuzish, matbuotni rivojlantirish orqali xalqning ijtimoiy, siyosiy ongini ko'tarish bo'lgan. Jadidchilik Turkistonga keng yoyilishida Ismoil Gasperinskiy tashkil qilgan Tarjimon gazetasining o'rni katta. U 1893 yilda Toshkent, Samarqand va Buxoroga tashrif buyurib, Amir Abdul Ahadni jadid maktabi ochishga ko'ndiradi. Ushbu voqelikdan keyin Andijonda Shamsuddin domla, Qo'qonda Salohiddin domla, Toshkentda Munavvar qori, Samarqandda Abduqodir Shakuriylar birinchi bo'lib jadid maktablarini ochadilar. Behbudiy, Fitrat, Munavvar qori, Avloniy va Cho'lponlar esa jadid maktablari uchun darsliklar yaratishadi. Munavvar qorining o'zining darsliklari, quyi va yuqori bolani rivojlanish, Avloniyning darsliklari, Qo'qondagi ustoz muallimlarning ibodiy bo'ladimi, xoliqiy bo'ladimi, geografiyaga murojaat qiladi, ular tarixga murojaat qiladi. Bu narsalar natijada 17 yilga kelib biz sanog'imizdan o'tkazgan 92 ta maktab, ya'ni bu o'sha zamon uchun katta nima edi.
matbuot jadidchilik harakatining keng yoyilishiga asosiy tayanch vazifasini o'tadi. U shunday kuchli vosita ediki, hozirgi zamondagi ijtimoiy tarmoqlar bilan baravar ta'sirga ega bo'lgan. Matbuotning asosiy maqsadi ommaviy fikrni hurlik tomon yetaklash va yakunda milliy mustaqillikka erishish edi. Turkiston tarixida gazetalarning paydo bo'lishi yangi hodisa edi. Matbuotga tamal toshi qo'yildi. Keyingi bosqichda esa nashrlarni zamonaviy tilda aytganda kontent bilan boyitish, dolzarb mavzularni jamoatchilik e'tiboriga havola etish vazifasi turardi. Xo'sh, jadid matbuoti qanday mavzular bilan yongan? Jadid matbuotining aksar 70-80% materiallari o'sha jadid maktablari qanday shu munozarani ustiga qurilardi. Eski maktab bilan yangi maktab solishtiradi. Yangi maktablar qaysi shaharlarda ko'p? Masalan, Xo'jandda choyxona va maktab, ya'ni o'sha choyxonaga qancha odam qancha pul sarflaydi-yu, demak, maktabga qancha pul sarflayapti, maktabning ahvoli qanday, choyxonadagi ahvol qanday, choyxona millatga nima beradi, maktab millatga nima beradi. O'sha to'ylarimiz boshimizga balo bo'ldi degan maqollarda, demak, to'ylarga sarflanayotgan yoki uloqqa xo'roz urushtiruvchi o'sha agar onalar savodsiz bo'lsa, demak, qanday o'sha avlod bizga kerak bo'ladi deb onalar o'qingiz degan maqolalar chiqadi. Jadidlar xalqaro aloqalarni yaxshi yo'lga qo'yib olishgandi. Ular Rossiya, Turkiya, Misr va boshqa mamlakatlardagi jadidchilik oqimlari dasturlaridan yaxshi xabardor bo'lib, o'zaro safarlar, muloqotlar orqali tajriba almashgan. 1905-1906 yilgi Rossiyadagi inqilobiy harakatlar Turkistonga o'z ta'sirini ko'rsatdi. Bu esa jadidlar o'lka ozodligi uchun yanada jipslashishiga turtki bo'ldi. Jadidlar o'z g'oyalarini keng jamoatchilikka yetkazish uchun matbuotni asosiy vosita sifatida ko'rishadi. Shu sababli Turkistonda birin-ketin davriy nashrlar, ilk gazetalar chop etila boshlanadi. 1906 yilda Ismoil Obidovning muharrirligida Taraqqiy, Munavvar qori boshchiligidagi Xurshid gazetalari bosilgan bo'lsa, Avloniy, Shuhrat, Ahmadjon Bektemirov Osiyo ro'znomalari chop etilishiga bosh bo'lishdi. Lekin tez orada Chor ma'muriyati mulozimi Nikolay Astromov bildirishnomasiga ko'ra bu ro'znomalar man etiladi. Jadid matbuotini kuzatib, o'sha davrni ruhini, o'sha davrdagi voqealarni odamlarga qanday ta'sir qilganini, ularda qanday fikrlar, tuyg'ular uyg'otganini, o'sha jarayonlarning ruhini his qilishingiz mumkin. Toshkent juda ham jadid matbuotini bir katta bir ustunlardan bo'lgan, ya'ni birinchi gazeta shu yerda chiqyapti va bu yerda o'sha eng mashhur, eng nima g'oyalar shu yerdan tarqalyapti, shu matbuotdan tarqalyapti. Qurultoylar bu yerda bo'lgan, qo'zg'olonlar bo'lgan, o'sha musulmonlarni ko'tar, hammasi mana shu matbuotda aylanyapti-da. Endi shunda nima aytayapti? Masalan, Toshkentda 14-iyun degan maqola chiqyapti va o'sha maqolada aytayapti, savol qo'yyapti. Biz musulmonlar hurriyatga haqlimizmi? Va javob beryapti, yo'q, haqli emasmiz. Biz ilmsizlik, zalolat ichida mustaqillikka, hurriyatga haqli emasmiz. Ya'ni mustaqillik, hurriyat uchun uni saqlab qolish uchun, undan istifoda etish uchun, foydalanish uchun uni o'sha maqsadga muvofiq ishlatish uchun va uni o'sha buyuk bir g'oyaga aylantirish uchun, birlashtiruvchi g'oyaga aylantirish uchun avvalo jaholatdan chiqish kerak. Hurriyat shunday o'zi kelmaydi. Hurriyatdan avval bizga ma'rifat kerak. Tan olish kerakki, o'sha paytda aholining asosiy qismi savodsiz bo'lgan. Jadid gazetalarini aholining savodli bo'lgan juda oz qatlamigina o'qiy olgan. Shunda jadidlar boshqa usulni qo'llashadi. Teatrlar tashkil qilib, spektakllar sahnalashtiriladi. Mahmudxo'ja Behbudiyning Padarkush, Hamza Hakimzoda Niyoziyning Maysaraning ishi kabi mashhur pyesalar o'sha davr ruhida yaratilgan asarlardir. Pyesalarda zamonning dolzarb muammolari goh achchiq kulgu, goh fojia ko'rinishida olib chiqiladi. Turon truppasi tashkil qilindi, ya'ni savodsizlarga jadidchilikning asl maqsadini anglatadigan, Padarkushga o'xshagan boshqa jamiyatdagi illatlarni fosh qiladigan, odamlarga oyna sifatida ibrat qilib ko'rsatib, shunaqa illatlardan qochish kerakligi haqida
ilimsizlikning bir yomon oqibatlar olib kelish haqidagi narsalar bilan o'zini g'oyalarini tashviq qildi. ...1917 yil jadidchilik harakati o'zining yangi bosqichiga o'tdi. Fevral inqilobidan so'ng o'zbek, tatar va qozoqlar birlashishga qaror qilishadi va Turon uyushmasi negizida Shuroi Islomiya jamiyati tuziladi. Uning asoschilari Munavvar qori, Abduvohid qori, Abdurauf Qoriyev va Usmon Xo'jayevlardir. 1917 yil 14-martda ish boshlagan jamiyat qishloq va shaharlarga targ'ibotchilar yuborib, ozodlik, tenglik haqida tushuntirish olib borish, saylov haqida xabar berish bilan shug'ullanadi. Uning dasturini Munavvar qori yozgan edi. Turkistonga muxtoriyat maqomini berish harakati Turkiston mustaqilligi uchun kurashga aylandi. Turkiy xalqlarni birlashtirish g'oyasi kun tartibidan yanada mustahkam o'rin oldi. O'zbek, qozoq, qirg'iz, qoraqalpoq, boshqirt, tatar, turkman kabi ildizi bir xalqlarni birlashtirib, yagona federativ yoki muxtoriyatli davlat qurish masalasi o'rtaga tashlandi. Toshkentda o'zida Shuroi Islomga o'xshagan tashkilotlar 17-yilning yoziga borib, bu avval demak Turk Adam Markaziyat birinchi siyosiy partiya tashkil qilindi. Keyin ittifoq muslimin bo'lib, o'sha Turk Adam Markaziyat asosan jadidlarning ustuvor bo'ladigan bo'lsa, ittifoq musliminda endi ulamo va jadidlar birlashgan holatda bir siyosiy haqiqiy ma'nodagi siyosiy partiya. Ular o'sha saylov huquqi qanday bo'lishi kerak, ayollar saylovda qanday ishtirok etish kerak, yoki bo'lmasa matbuot erkinligi, ya'ni fikr yurituv erkinligi deyiladi, mulkka bo'lgan munosabat, xususiy mulkka munosabat, mana bu narsalarning hammasi aks etdi. Ya'ni ilk siyosiy partiya darajasiga ko'tarildi. Qarang, tug'ilishini 1901 degan bo'lsak, kuch sifatida paydo bo'lgan 1917 yilda, qariyb 16 yilda allaqachon siyosiy partiya darajasiga yetib, endi insonlarni bir siyosiy huquqlar sari, demak, ijtimoiy iqtisodiy munosabatlarni huquqiy tartibga solish yoki bo'lmasa Turkistonga muxtoriyat olish, siyosiy huquqlarni qo'lga kiritishni, bu 1906 yildan boshlangandi, o'zi Behbudiy tomonidan allaqachon bu taklif qilingandi, lekin siyosiy partiya 17-yilda, 17-yilning sentyabrida o'sha ittifoq musulmonlarda va oxirida 17-yilning so'ngida o'sha Turkiston muxtoriyatining e'lon qilinishi bilan bu yakunlandi bu jarayon. Har qanday jamiyatda yangilik quchoq ochib kutib olinmaydi. Jadidlarning harakati mahalliy ulamolarning qattiq qarshiligiga uchraydi. Ikki tomon o'rtasida ziddiyatlar shunchalik kuchli ediki, tortishuvlar dahanaki janglarga aylanib ketardi. 1917-yilning yozida, demak, saylov bo'lgan. Saylovda ulamolar bilan jadidlar o'rtasida Toshkentda masalan shunday shu darajaga janjal bo'ldiki, hattoki Toshkent, ya'ni jadidchilikning eng o'chog'i bo'lgan Toshkent shahrida ulamolar g'olib chiqdi. Bir nechta juda katta janjallar bo'ldi. Janjallarda hattoki ulamolarni jinni desa, bular ularni kofir dedi. Janjallar keyinchalik ittifoqi musulmon saylov o'tgandan keyin, ulamolar g'olib bo'lgandan keyin yana matbuotga ko'chadi. Matbuotda aytadiki, "Xo'p, saylanishga yutib oldingiz. Endi hech bo'lmasa og'zingizni yummang. Hech bo'lmasa saylanib olish degan o'sha yerda g'uddayib o'tirish degani emas. Siz butun xalqning dardini olib chiqishingiz kerak o'sha yerda. Biz shuning uchun talashgandik." Va mana shu jarayonlarda ulamolarning taraqqiyparvar qismi, katta ulamolar endi jadidlarning haq ekanligini aytib turib Turkistonga, demak, mana shu jarayonda ulamolarning o'zi ham bo'linib ketdi. Ma'lum bo'ldiki, ulamolarning o'ta mutaassib, o'ta pastkash harakatlar qilayotgan qismi allaqachon chor ahrankasiga ishlayotgan, chor ahrankasining ulamo qiyofasidagi nimalar agentlari ekanligi ma'lum bo'ldi. Stratomda 1917 yilda Toshkentda Chig'atoy guruhi degan tashkilot tuzgan bo'ladi. Turkiyaga borib, Turkiya davlat tizimini
Türkiye'de sanatına, kışla ocalığına, kaysa ahvalda, madayan kaysa derecede rövden geldiğin, yaşı biliyor, yaşı kurgan. Çünkü karamazdan, yok, biz Türkiye'nin yoldan borçumuz gerekmez. Biz özümüzü yolumuzu, başka yolumuzu taparışımız gerekmez. İkinci karşı grup, bu münavarkarına grupu buladı ve münavarkarı buladı. O yol dedi, biz Türkiye'nin yoldan borçumuz gerekmez. Bizga Türkiye'den boş, ibret yok. Çünkü bize Türkiye yoldan borçluğumuz gerek. Bunun için ikili grupun ortası da, işte Çiğatay grubunun maçları bazen top olanla bulamadı. Hani uşandı, atlık askerle gelip, bu top olan bulmasında yığılışını atlık askerle kımaya kalışıyor. Yığılışını maçlar. Bunun için derecede kaysi yoldan barış masalası. Uşandı, payda halkını tuğ kullandı, direkt bir yol masalı buluyordu. Mustaqillik uchun kurash Behbudiy tirikligidayoq dolzarb masalaga aylangan edi. U sho'ro zulmidan ozod bo'lish uchun Turkiya, Yevropa, AQShdan yordam olish harakatlarini boshlab yuboradi. Bir necha guruh jadidlari shu maqsadda Turkiyaga yo'l olishadi. Behbudiy boshchiligida bir guruh Baku orqali Turkiyaga borishga mo'ljallangan. Va Turkiyadan Antanta davlatlarini sulh konferansiyaga borib, konferansiyada qatnashib, keyin yordam so'rash kerak edi. Bundan sal oldin Amerika prezidenti Wilson Rossiyadagi oppozitsiyaga, Rossiya hukumatiga qarshi kurashayotgan ichki kuchlar rahbarlariga murojaat etib, radio orqali ularni Turkiyaning shahzoda orollariga kelishga taklif etgan va shahzoda orollariga ularga qanaqa yordam kerak bo'lsa o'sha yordam berishini aytgan. Mana shu radiograma Toshkentga yetib kelgan, bundan jadidlar xabardor bo'lgan. Shuncha men oldim o'ylagandimki, Behbudiy bu Turkiyaga borib, Turkiyadan shahzoda orollariga bormoqchi bo'lgan. Keyinda voqealarning oqimini ancha tahlil qilsam, yo'q, u o'sha Parijda bo'layotgan sulh konferensiyaga kelib, o'sha yerda Antanta davlatlari rahbarlari bilan uchrashib, ulardan Rossiya qarshi kurashda qurolli yordam, moddiy yordam olish, pul yordamini olish va shu yo'l bilan qandaydir osonlik yaxshi yo'llarni axtarishgan. Afsuski, Behbudiy ham boshqa bormoqchi bo'lgan ziyolilar ham hammasining orqasidan GPUni odamlar yurishgan. GPUni odamlar shunaqa ko'p bo'lgan, keyin hattoki masalan Toshkentda Munavvarqorni milliy ittihod degan tashkiloti bo'lgan. Mana shu milliy ittihodni tashkilotni yerda hammasini ham a'zo ekanligi bilib, ularni chaqirib, qiynab boshqa qilib, sen bizga materialni bermasang, seni o'zingni ham, ayolingni ham, butun bola-chaqangni ham kulni ko'k savramiz deb qo'rqitishgan. Behbudiy fojiali vafotidan bir yil o'tib, uning o'limi haqida xabar topishadi. Nima sababdan uni o'ldirishdi va qatl haqida buncha kech xabar berildi. Shunga qaramasdan, ma'lum bir sir tutdi. Agar bitta guruhga bormasa, ikkinchi guruhga boradi. Ikkinchi guruhga bora olmasa, uchinchi guruhga, har holda uchta guruhdan bittasi borsa kerak degan niyatim yo'lga chiqishadi. Lekin qarshi atrofdan sal nariga o'tgandan keyin GPU'nu adamlardan bittesi. Ulanı uçlar beredi. Buhara Amir'e uçlar beredi. Buhara Amir'in yanında Behbudiy nisbeten az yine adavatı borçlu. Kim uçu Behbudiy'in züdlik bilen katil eşit olsa bir yol beredi. Ve bunu Buhara karşı çağırdı. Amal koşuşladı. Ve nuhayta mahfi ruhçta amal koşuşlar. Hatta ki ulan organiyem etmezden. Organiyem hatta ki Marifat Kurbanlar diyen GPU tamamından verilen tavşırı asosla Hacı Muayen piyesi yazıp o şu piyesada Behbudiy'e koyuyor ki vasiyete ne belgen. Hem bana şu vasiyet ilan kılınıp halkı terk edilen
Oşanın Bekhoji'ni bu kadar olduk vasiyatı oylaşı. Kemal onun birinci olup bu Bekhoji'ni kadar olduk vasiyatamaz. Kadar olduktan adam münaqa tantana var kaplanı yetişke et olmayıdı. Münaqa uzundan uzağa kap yaz olmayıdı. Çünkü bu yalgan, bu kapının kırgın tuftalardan bittersi deyken fikriye geliyordum. Münaqa bana fikrimi tasdik olayın. Shu tariqa jadidlarning o'zbek xalqini Rossiya zulmidan ozod qilish bilan bog'liq rejalari barbod bo'ladi. Ularning xatolari nimalarda edi? Nima uchun mustaqillik boy berildi? Jadidlar harakati g'alaba qilishi mumkin emasdi. Aholining jadidlar balki 5-10%idir. Hech ishonib bo'lmaydiki 5-10% odam g'alaba qozonishini. Ustiga ustak agar ulamalarning to'liq e'tiborini qozonib, ularni ham safiga qo'shgan taqdirda ham ishontirib, ularning qo'lida qurol yo'q. Bolsheviklarday hech bir qonunni tanimaydigan kuch bilan qurolsiz jangga kirish uchun juda bir buyuk iymon bo'lish kerak odamda. Mana shu yerda qarshi turib bera olganining o'zi dunyo tarixidagi noyob hodisa. Bizda shu narsa sodir bo'ldi. O'ttizinchi yillarga kelib Yevropada fashizm uyg'ona boshlaydi. Sovet davlatiga bu katta tahdid edi. Fashizmga qarshi kurashish avval ichkaridagi oppozitsion kuchlarga qarshi kurashdan boshlanadi. Shu sababli xalq orasida obro'-e'tiborli insonlar ommaviy qatag'on qilina boshlanadi. 1930 yilda Munavvar Qori boshchiligida Milliy ittifoq tashkiloti va Botu rahbarlik qilayotgan bir guruh ma'rif xodimlari hibsga olinadi. 1937 yilga kelib esa barcha ziyolilar qamoqqa olinadi. Ularning ko'pchiligini jadidlar tashkil qilardi. Qamoqqa olish may oyidan boshlanib, iyul oyida eng avj nuqtasiga yetadi. Bizga Munavvar Qori safdoshlarining birini o'g'li deb yurardi. Shu keyin birga kelib eslab qoldiki, oyisi yetib beribdi, o'sha xotinidan ajralgandan keyin xotiniga talloq qaytarib bergandan keyin ayoli boshqa uyda, o'zi eri boshqa uyda yotgan. Ertasiga qizlari yig'ishtirgani kirsa, yostig'i yiq-yiq ho'lmir. Ertalabgacha yig'lab chiqqan. Xotiniga taloq berganligi uchun. Keyin mana bo'lishi shuni bir ko'rgandan keyin hammasi qamoq qoladi. Ular qamoq qolingandan keyin ularni xotinlari ham jazolamasi uchun, ularni ham ayblamasi uchun ular xotinlarga taloq berishgan ekan. O'ttizinchi yillarda nohaq qamalganlarning keyingi taqdiri haqida hatto ularning yaqinlari ham bilisha olmasdi. 20-30 yillab ularning na tirigi, na o'ligi haqida xabarlar kelardi. Stalin zulmi tugagan 50-60 yillarda qatag'on qilinganlarning yaqinlariga bir parcha oqlov qog'ozi, qora xat jo'natilardi va 30-40-50 yillarda nohaq qatl etilgan shaxslarni oqlash haqida maxsus qaror chiqarilardi xolos. O'sha yillarda odamlar bedarak yo'qolib ketishni istashmasdi. Shuning uchun to'dalashib yurishardi. Masalan, qatag'on qilinganlarni farzandlarini 16 yoshga to'lgandan keyin hammasi qamoqqa olingan. Va otalarining taqdiriga duchor bo'lishdi. Bolalari agar 3 yoshdan katta bo'ladigan bo'lsa, hammasi bolalar uyiga tarqatilgan. Agar bitta oilada 2 farzand bo'lgan bo'lsa, bittasi boshqa shaharga, bittasi boshqa shahardagi detdomga. Agar 3-4 bo'ladigan bo'lsa, bittasi boshqa respublikadagi, bittasi boshqa respublikadagi bolalar uyiga tarqatilgan. Hoji Xo'jayevni ham o'zini bolalari ko'p bo'lgan, ham ukasini bolalari bo'lgan, ukasini ham o'zi qari bo'lgan. O'shalar hammasi bola chaqalari deb nomlangan bir
15 taçı bollar. Uşuların hatlarına gördüm de, bir-birini kıdırıp kaçırılışıyordu. Falancı ukağım, falancı akağım, sen kattasın, sen kattasın, sen kattasın. Bu katlarda okşamam gönemez. Dörtlü varısız. Bana şunlu, mucit bugün. Bana şunlu şerait bugün. Bana şunlu dehşetli, yavuz şeraitle Sovet devleti yaratır. Ya şunlar yaratır. Kayta başlar. O'ttizinchi yillarda qatag'onning sovuq shamoli esib yurgan paytda hamma bir-biridan qo'rqib yashardi. Xalq orasida obro'-e'tiborga ega ziyoli borki o'z o'limini kutib yashardi. Ular bilardi, Stalin qatag'on mashinasidan omon qolish ilojsiz ekanini. Shunaqa bir davr ediki, ziyolilar orasida nifoq solish, bir-biriga qarshi ko'rsatmalar berish avj olgandi. Masalan, shoir G'ofur G'ulom, Oybeklar Abdulla Qodiriyga qarshi ko'rsatma berganligi aytiladi. Bu borada turli fikrlar bor. Sovet davlati bilardi, qachondir Stalin ham bilgan, Lenin ham bilgan, o'zining qilayotgan jinoyati qachondir ochilishini. Tergovchilar ham bilgan. Shuning uchun maxsus masalan o'sha odamga uzoq bo'lmagan millatdoshidan bir kishi chaqirilardi. U urib tepib shunaqa holatga keltirilardi va oq qog'ozga ba'zi paytlarda esa qo'rqoqrog'i yozib bergan. Nima deb tergovchi aytsa yozib bergan. O'sha yozib imzo chekkan. Yuzlashtirish paytida ha sen shunday degansan deb turgan. Ular hayron bo'lgan. Senga nima bo'ldi? Men bu gapni aytmaganman. Lekin ular uchun kelajak uchun kerak edi boyagi qog'oz. Masalan, men ishonmayman agar G'ofur G'ulom sotmaganda Qodiriy tirik qolishiga. Men ishonmayman boshqasi sotmaganda, masalan, Hamid Olimjon sotmaganda yoki bo'lmasa Oybeklar shu ko'rsatmalar bo'lmaganda o'sha Usmon Nosirlar yoki Cho'lponlar, Fitratlar tirik qolishiga. Allaqachon o'lim hukmi Moskva tomonidan e'lon qilingan. Uni qanday, nima qilib deloga joylashtirish bu boshqa jarayon. Mana shu jarayonda tabiiyki ularning ko'rsatmalari deb go'yoki keyin kelajakda haqiqiy jinoyatning izi Moskvaga bormasligi uchun, ya'ni o'sha totalitar tuzum o'zini demak suvdan quruq chiqish uchun mana shunaqa odamlarni o'ylab chiqqan. Va hozirgacha aytadiki, ha, ular otilgan bo'lsa, aynan o'zimizning millatdoshlar sotganki uni. Sening millatdoshing sotganligi boshqa masala. Shunday sotishni tashkil qilishadiki, ularning otilmasligi ham allaqachon ma'lum edi. Xotirasida yozadi, Miraz Azamda bormidi, bir kuni kelganda G'ofur G'ulom meni otib tashlar, mana bu yerda miltiq turibdi. Deb masalan bularning ham jagullab ketgan emas masalan albatta uni nima bosim o'sha vijdon nimasi bosib turgan vijdon ular keyin ulardan keyin yaxshi yashab ketmadi masalan uyg'unlar ham Usmon Nosir mahv qilingandan keyin to'xtatilgandan keyin bugullab ketib Usmon Nosirdan o'tib ketmadi u qanday xudo iqtidor bergan bo'lsa o'sha narsani yozdi o'sha narsani nima qildi? Men aytmayman, masalan, bular sotqin emas, bular mutlaq oppoq deb. Yo'q, ularning tabiatida ham hasad bor edi. Inson borki, nima deydi? La jasadin min hasadin deydimi? Jasad hasadsiz bo'lmaydi. Bu hasaddan bor edi, masalan, bir mansab uchun bu narsa hamma zamonlarda, hamma millatlarda bo'ladi. Nabijon Boqiyning Qatilnoma asarida quyidagi fikrlar keltirilgan. 1936 yili Oybek Hamid Olimjon tahriri ostida Abdulla Qodiriyning ijodiy yo'li nomli g'oyaviy risolasini chop etadi. Va unda Qodiriy asarlarini sinfiy kurash zarrabini ostiga qo'yib tadqiq etadi.
Kelgusida Abdulla Qodiriyni xalq dushmani sifatida ayblash uchun ilmiy zamin hozirlaydi. O'zi bilibmi yo bilmaymi, g'oyador tegirmoniga suv quyadi. Albatta biladigan mutaxassislar Oybek realist yozuvchi edi. U o'zining ijodiy ta'limotidan kelib chiqib, Qodiriyning asarlari haqida tanqidiy fikr aytgan xolos. Qolaversa Oybek keyinchalik o'sha risolasini yozgani uchun ko'p afsus qilgan deyishi turgan gap. Birinchidan Oybek o'zining ijodiy ta'limotidan chiqib kelib fikr aytayotgani yo'q. To'tiqush kabi birovlarning gaplarini Qodiriy asarlariga nisbatan qo'llayapti. Ikkinchidan nahotki realizmning talabi ilohiy go'zallikni inkor etsa. Umuman adabiyotning asosiy vazifasi insonparvarlik emasmi? Bazı odamlar mana shu o'zini farzandlarini saqlab qolish maqsadida. Balkim o'zini agar men tirik qoladigan bo'lsam, yozuvchi sifatida hali xalqimga xizmat qilishim kerak-ku. Xalqqa adabiyot kerak-ku. Xalqqa yaxshi asarlar yozish kerak-ku. Agar menam bular ham otilib ketyapti. Agar menam otilsam, xalqni adabiyotini kim yaratadi degan fikr bilan o'zini ixtiyor qilganim bo'lishi mumkin. Ro'yi zaminni zir titratib, arslondek nara tortib adabiyot dargohiga kirib kelgan shoir egiladi. Mag'rur bosh xam qildi. Qo'li qonga botiriladi. Bir umr ich etini kemirib yashashga mahkum etiladi. Axir G'afur G'ulom bekorga ichkilikka ruju qo'ygan-ku. U dardini hech kimga ayta olmasdi. Aytsa dardi battar gazaklab ketardi. Uning dardi bedavo edi. Jon esa issiq, shirin. Odamning a'zoyi badanida millionta hujayra bo'lsa, to oxirgi nafasgacha millionta hujayra o'lguncha odam million marta o'ladi. O'lim azobini, so'nggi qiynoqni million marta boshidan kechiradi. Shunday qilib, o'zbek millati peshonasiga bitgan buyuk iste'dod zanjir band etiladi. Ko'rinmas ip bilan siyosat darvozasiga bog'lab qo'yiladi. Soxta g'oyaning qo'riqchisiga aylantiriladi. ...1938 yil 4-oktyabr. Millat gullari, Cho'lpon, Fitrat, Abdulla Qodiriy, Xudoybergan Devonov, Otajon Hoshim va yana yuzlab oltinboshlar otib tashlangan kun. 1938 yil 28 mart kuni Stalin, Molotov, Kaganovich, Voroshilovlar rahbarligida O'zbekistondagi siyosiy elitadan 165 kishini qatag'on qilish haqidagi ro'yxatga qo'l qo'yiladi. Mana shu ro'yxat asosida 4-7 oktyabr kunidagi fojialar ro'y berdi. 155 kishi otuvga, 10 kishi mehnat tuzatish lageriga hukm qilinadi. 5-chi oktyabr kuni esa allaqachon otib tashlangan insonlar go'yoki sud qilinadi. Paytda endi otilish nihoyatda sirli bo'lishi kerak edi. O'sha paytda Toshkentni hozirgi Yunusobod tumani anchagina kam aholidan iborat joy edi. Asosan Toshkent shahrini ma'lum bir imtiyozga ega bo'lgan odamlarni dala hovlilari bu yerda bo'lgan. Ular yozda dalaga chiqib, dala hovliga chiqib, bahor, kuz, qish oylarida shahar hovlilarida yashadilar. Shuning uchun u yerda bir kam odam bo'lgan. Undagi uchun o'sha yerda ularni sotish yerlarda o'tib, o'q ovozlar yetishmasin deb yarim kechada yuk mashinasida olib borib, o'sha yerda deyarli har kuni 10 ta, 15 ta, ba'zan 40 ta, 50 ta odamlarni olib borib, o'sha yerda otishgan. 37-38 yilda qamoqqa olingan va otilga hukm qilinganlarni hammasi o'sha yerda otilib, o'sha yerda dafn etilgan. Endi ba'zan so'rashadi,
hayatla aynen hayatta otlayandım. Şimdi hazır, buzana katılım kurmalı hazırsı muzeyi gördüşe. Gördü, katılgah bu kadar. Ondan saati parada bir hansı katılgah var bugün. En birinci katılgah, yakın geçe, Yunusov'da abrasif zavodu bura. Uşu zavodun ornuda birinci katılgah bugün. 20-ci yıllardan başlar. 19-20 yıllardan başlar. Halk düşmanı sıfatı oturuyan bizim vatandaşlarımızın onun halkları o şehre komulgan. O şehir tolgandakiyen, o şehirde yer kadılgak tolgandakiyen, o şehirde tek işlepişe yurdu zavod kuruşgan. Kim kadılgan sekin sekin başka teritoriye koçgandı, o şehirin sumadığı tepeliklerde, başkanca tepeliklerde kadılgak sabıganı. Кейін енді 50-ші жылдан кейін Совет Одағының қатыған саясаты қорларына қазақ құрбандарын оқыла жерін нұқшылағаннан кейін оша қадір оқыла деген сүйектерін хам босаны топла қозыға жақта қозырсын сен мәрде оқ ота деген қабірстан бар. Оша оқ ота оқ қабірстанда екі те құрзой үк машинасы болып кетіп кешірсін дәфін етіп Bu yaşarın rövüşte en kodunu avtomatından kurulayan adamlara alıp gelip yükünü düşürürken ve Gorkov'a hiç kim gel. Aşırda katılan kurbalarına halklarını defne ettirgelerini etmezlik torusunda kasabını iştirirken Ağır İhtariyen Pusek Uzinkan uçanın katılan cevabı da Biz var soruşturduğumuzda, o Gorkov'la ötüp gitken eken ve onların farzanları koyan eken. Lakin farzanları aynı kayırdı, onların gorları boğandığını bileşmiyor. Ama yok, aynı şekilde tepkik işleniyor. Ama yok, yakya yakya kabırlarına yuvarlak, kabırlığa koşup, sarana koşup durur. Şimdi o şey katılan cereyonda iştirak eken odamda koyamaz. Bu 37. yıl. 37-ci yıldan ki ikinci cihan uruşu deyken başka katta falakat başlayan. Yedi kub NKVD kadınları kıram. Uşen NKVD tızımda işleyen Uzbekler kıram. Frontke olan gen, başka kalan gen. Ula kaytıp kemagen buluşu mümkün. Ve biz anıq bir malumat ki iki bulmadık. Ula kalak oturuyorduk doğrusu. НКВД-ны КГБ-ды іштерге қолымда, қамасы кеген бұл тізімге ішке кеген одамдары. Лекен ордан әнші басты өткенде кейін, шет елдеге Түркістан легионды асопыған, Түркістан легионыға рәхбәліқген одамлардан бір кетесі, Ташкенге келі башылашы. Шында үшілдердің бұры, Вәлі Қайыпон еткерекен ке, бұзы легионда бір Uşak katıldı, çölpanı oturuşta katlaşken bir Uzbek'im bugün. Bizi onu Hoca Akadip çakırardı. İsmini, familiyasını bilmiyim ben. Onu şu Hoca Akadip etkendi ki, Uşak çölpan ne uçundur? O tırmı koyan. Onun sebebini onu hiç kim etkenemez. Onu söyleyen bu seyir, müziğe yetip yemeken. Her halde çölpan, yok olduğunu oturuşta konuklayken bu. Ben mesela Abdülkadir'in Otuluşuna, belki üstadı iştirakını oturuşuna görmeyemem, aldımam oldu, otayını mahcum oldu. Her kolda oturup çıkıp, ben senlerini yaman kuramam. Ben senlerin devletinde yaşayışını kalkamayım ben. Olurlar imanı. Ben senlerim ben bitti cöyde, hatta bir şey dedim. Yani bugün şu kovadan nefes alışını kalkamayım ben. Şimdi yani şimdi kimdir yandı bu balga var iken, balga bundan, balta var iken. Ondan çöpkanı başlıyor. Bu olur ki. O komagan gökdeyi yarıda bugün yaşadı. Yani eğer 20 adı adam mı otadığım bu ise kamerada iyilikte okumayan çıkışa. O ulanı kolu daim yeterli bu kadar. Mance çöpkanı o zaman etken zorları, etken şarkı hakikati yakarak olsa acayip. O
38-yil 4-oktyabr. Aslida ularning rejasi 37-yil dekabr edi. 37-yil boshlangan reja bo'yicha dekabrda otib tashlash kerak edi. Shuning uchun hamma ayblov bayonnomasiga qarasangiz, ikkita imzoda, demak, o'sha mas'ullarning imzosida 37-yil dekabr bilan tugallangan. Keyin u qalam bilan o'chirilib 4-oktyabr. Nega 4-oktyabr? 4-oktyabrda asosan o'sha qodiriylar, cho'lponlar bizning adabiyotimizning eng yirik darg'alari otib tashlangan kun sifatida. Vaholanki 5-oktyabrda sud bo'lgan, ba'zilari 4-oktyabrda otib tashlangan, ulgurilmagandan keyin 5 kecha otib tashlangan odamni o'sha ishi ko'rilgan kuni, demak 5-oktyabr bo'lib va u yerda go'yoki yana soxtalashtirilib ayblarini tan oldi yoki ayblarini tan olmadi degan so'zlar bilan bir narsalar yozilganki, bu to'liq soxtaligini anglatadi. Endi 8-oktyabr kunida masalan 9-oktyabr kuni harbiylar otilgan, 10-oktyabr kuni o'sha Germaniyada o'qib kelgan, tahsil olib kelgan bizi olimlarimiz Sattor Jabborlar, masalan Solih Muhammadlar, o'sha Sultan Matqullar otilgan. Ya'ni bitta 4-oktyabr bu yerda ramz sifatida, Shura mamlakatining dahshatli kuni sifatida, qatl kuni sifatida bizni tariximizda qoldi. Albatta u bir necha kun davom etgan. Hujjatlarda qanday aks etadi? Hujjatlarda albatta o'sha pistolet bilan 4-5 kishi nima tashlab otadigan odam aniqlanadi. Ha, va otadigan odam biladi. Orqa tomondan otlar. Yiqiladi, yiqilgandan keyin qo'llari kesilib va vrachning va bu yerda vrach haqiqatan ham o'lganligini tasdiqlaydi yoki prokuror, prokuraturadan vakil ijroni ko'radi. Mana shundan keyin ijro qilganlar go'yoki nima ijro qilindi. Lekin keyin uning dafn qilingan joyi hech joyda ko'rsatilmaydi. Qarang, millatning gullari, eng daho, eng yetuk jadidlarimiz hammasi bir kunda otilganda, bir kunda yig'ib borib hammasini ochdi. Bu degani eng dahshatli qotillikda, millatga nisbatan eng dahshatli jinoyat. Bitta gina u yerda faqat odam o'lmayapti, u yerda davr yakunlanyapti. U yerda g'oya bo'lyapti, u yerda milliylik, o'zlik bo'lyapti. Shun bilan va jur'at ham. Endi shundan keyin hech kim boshini ko'tarmadi. Bu bizning qon-qonimizga nimaga singan? O'sha paytdan singan, siyosatga aralashganlar otilgan, siyosatga aralashganlar qirilgan, surgun qilingan, siyosatga bor yo'g'i so'zi bilan aralashgan. Mana so'z erkinligining haligi bizda bayram o'rlarida bir joyda debsinib turganlarini kildizlar. Shunchaki hujjatlashtirib ham qo'ymasdan otib yuboraverishgan. Shuncha odammi? Olib chiqib, bilishgan orqasidan hech kim ko'tarilib kelmaydi. Bu 37-yil. Allaqachon hammaning boshini qayirib bo'lishgan. Allaqachon propaganda o'zini ishini qilgan. Allaqachon millat ikkiga bo'lingan, ziyolilar bir-birini sotayotgan. Hech kim uni o'ldirding deb, ertaga nega o'ldirding deb savol bermaydigan. Allaqachon odamlar o'zini maishiy hayoti bilan band qilib qo'yilgan. Va siyosat mana shunday bir to'da odamlarni o'zini bir kichkina mafiyasiga aylanib qolgan. Mana shu 4-oktyabr mana shularni hammasini inikosi aks ettiradigan kun. Biz buni umummilliy motam kuni deb e'lon qilsak, umummilliy motam kuni deb eslasak arziydigan kun. Oktyabr o'zbek millati eng qimmatli boyliklarini yo'qotgan kun. Yo'qotishlar jabrini, oqibatini biz hali hanuz o'z tanamizda his qilyapmiz. Behbudiy, cho'lpon, ishtirokka o'xshagan, Abduqodirga o'xshagan odamlar har yili, yo har 10 yilda, yo har 50 yilda dunyoga kelmaydi. Ular ahyon-ahyonda dunyoga keladigan odamlar. Biz mana shu 100 yilda, 50 yilda bir marta, ikki marta keladigan odamlardan juda bo'ldik. Endi o'sha odamni tug'ilish uchun, o'shanga o'xshagan odamni tug'ilish uchun yana qancha yarishimiz kerak, uni Xudo biladi.
bu millet hakikaten hem genofonunu yo'qotdi. Nimani yo'qotdi? Millet juda katta bir akıl, asırlar davomida saralangan bir avlodni yo'qotdi. Masalan, ular bizda hali har kimdan qiz olmaydi, qiz bermaydi, qonini pok saqlashga asilzoda xonadonlar bor edi. Aynan shularning qizlariga ko'p holatlarda keyinchalik o'sha sotqin bo'lgan kimsalar zo'rlik qilib ularning ayollariga, qizlariga uylandi. Ya'ni ularning qonlarini haromladi. Ataylab shu narsa qilindi. Shunaqa shajaralar maxsus qidirib topib yo'q qilindi. Hattoki yaqin qarindoshlar o'rtasida bir-biringdan xabar olmaysan, qiz berib, qiz olib, demak, boshqa-boshqa familiya bilan, boshqa-boshqa shaharlarda yashash. Ularning demak, asriy bir saralangan qonlar demak, bu yerda nima qilinmadi. Ular maxsus ruslashtirildi, maxsus bolalarini olib borib o'sha internatsional deb bir nechta millatlar ulg'ayadigan ularning bolalaridan o'zlariga kadrlar tayyorladi, KGBga ishga oldi, tarjimon qildi. Natijada o'sha juda ko'p oldingi sharafli oilalar demak qanaqadir bir nima og'ir ahvolga juda aksar qismi qirib tashlandi, aqlli o'zini ko'rsata oladigan qismi aksar qismi ruhan sindirib yanchib tashlandi, o'zligini anglay olmaydigan manqurtga aylantirildi. Bu aslında millatning shunday holatga. Millat muti, qo'rqoq, hattoki o'zining farzandiga, o'zining ayolliga, ahliga, o'zining demak sha'ni, g'ururi, tarixiga egaligini tiliga ola olmaydigan bir avlod dunyoga keldi. Natijada qullar demak jamiyati shakllantirildi. O'zbek deganda bolajon, mehribon, mehnatkash deb go'yoki o'zlariga kerakli o'zbek dedilar. Hech qachon o'zbek naqa millat bo'lmagan. O'zbekka salom berdim, 40 tanga tovon berdim. O'zbek onalari bu kim? Bu o'zbek oyinlar, bu xonlarning onalari bo'lgan. Juda katta bir nimani o'zlarida olib yurgan, juda katta g'ururni olib yurgan odamlar bo'lgan. Ular yo'q qilib tashlandida o'sha assalom rus xalqi deb uyg'onadigan bir xoinlarning toifasi shakllandi. Mana bu narsa bizni haqiqiy yo'qotishimiz. Demak, ular jadidlar ulardi, ketardi, baribir yashay olmasdi. Masalanda ularni aynan o'sha millatga xizmat qiladigan kuch paytida yo'q qilib tashlanish, millatning boshsiz qoldirilishi, keyin uzoq yillar davomida hech qanday nimasiz musiqamiz oyoq osti qilindi. Qadriyatlarimiz ularning orasiga har xil o'zining ohanglarini tiqib olib keldi. Dinimiz bir nimaga aylantirildi, bid'atga aylantirildi. Mana shu jarayonlarda o'zbek xalqi oldingi qiyofasini yo'qotdi. Mana biz nimani yo'qotdik? Tariximiz yo'qotildi. Yolg'on tarixni bolalarimizga o'qitdi, boshqalarning tarixi o'qitildi. Bu fojianing haddi hisobi yo'q. Bugun biz taraqqiyotimizda o'sha 29 yil munavvar qorilar, balki boshlanishi 20 yilda behbudiylar yo'q qilingandagi odamlarning kayfiyati, o'zbeklarning orzu umidlarini bugun tiklashimiz kerak. Bir 1938-yilning mashhur 4-oktyabrda ertalab tong saharda qurolli askar Abdulla Qodiriyni kutib turardi. Ular birin-ketin qamoqxona dahlisiga yaqinlashdi. Qo'shni kameralardan boshqa mahbuslar. Bir tarafdan Abdurov Fitrat, boshqa tarafdan cho'lponni qo'llarida kisham bilan olib chiqishadi. Qamoqxona hovlisida qora quzg'un mashinasi ularni so'nggi manzilga uzatib qo'yishga tayyor turardi. Bu mashinada olib ketilgan mahbuslar hech qachon qaytib kelmasdi. Qodiriy cho'lpon bilan quchoqlashdi. Cho'lpon ko'z yosh to'kardi. Birin-ketin Abdulla Qodiriy, Fitrat va cho'lponlar mashinaga o'tirishdi. Qora quzg'un joyidan qo'zg'aldi. O'lim sari yuzlashayotgan Qodiriy,
fıtrat, çolponlar, bir-birinin zanjirman kollarını mahkam ushlab ketishar. Hamma qayerga ketayotgani yo'q. Muqarrar o'lim eshik qoqib turganini bilardi.